Hozirda super qahramonlar haqidagi filmlar biz uchun odatiy hol bo'lib qoldi. Ammo oldinlari bunday kinolar barmoq bilan sanarli darajada bo'lgan va biz istalgan supergeroykani yaxshimi yoki yomon sevib tomosha qilganmiz. Aynan shunday davrlarda men bir kuni Hancock filmini ko'rib qoldim. O'sha vaqtda birinchi marotaba super qahramonlar haqidagi filmga boshqa tomondan nazar tashlagan edim. Ha, bu ishni men uchun Megamiya emas, aynan Hancock filmi amalga oshirgan. Bu kino agar Supermandek kuchga ega inson haqiqiy hayotda bo'lsa nima bo'lgan bo'lardi degan savolni The Boys seriali chiqishidan anchagina avval. To'g'ri, reytingi 18 plus bo'lmagan bo'lsa-da, ammo anchagina avval bizni oldimizga tashlagan edi. Yo'q, bugun biz Eslab loyihasida emasmiz va siz bilan ushbu film qanday ekani haqida gaplashmaymiz. Men bugun ushbu kinoni eslab, o'sha biz bilgan eski rubrikamizni qaytarishga qaror qildim. Bugun sizlar bilan ushbu Will Smith Supermeni aslida qanchalik kuchli degan savolga javob topishga harakat qilib ko'ramiz. Eski davrlarni eslashga tayyorlaning. Men ismim Jaloli, bu fikr va tahlil kanali. Biror joyga qulayroq joylashib oling. Kichik introdan so'ng davom etamiz. Do'stlar, bir narsani eslatib o'tay. Ushbu kinodagi Hancock personaji bu filmda o'zini maksimum qudratini namoyish etmagan. Shuning uchun bugun biz uni maksimal kuchini aniqlay olmaymiz. Umuman bu hisob kitoblarning barchasi jiddiy ravishda qilinmayotganini sizlar tushunasizlar deb umid qilaman. Shuning uchun keling, birinchi eng oddiy sahnadan boshlaymiz. Film boshlanishida Hancock butun boshli shaharni vayrona qilib, qandaydir politsiyachilardan qochayotgan jinoyatchilarni qo'lga tushirish uchun mast holatda yo'lga chiqadi. Ushbu sahnada bu jinoyatchilar 3 qatorli o'rindiqqa ega bo'lgan avtomobilda ekanliklarini ko'rishimiz mumkin. Bu aynan qaysi avtomobil ekanini topolmadim, ammo bu Chevrolet Traverse mashinasiga o'xshab ketar ekan. Uning vazni esa 2147 kg'ni tashkil qiladi. Bu mashinaning ba'zi qismini Hancock uzib olganini, ichidagi 4 ta erkakni, ularning qurollari va boshqa narsalari vaznini qo'shib, mashina ushbu momentda taxminan 2,5 tonna atrofida og'irlikka ega desak, menimcha xato bo'lmaydi. To'g'risini aytsam, bu hisob-kitobni osonroq qilish uchun xolos. Bu yukni ko'tarib, o'ynab yurish Hancock uchun umuman muammo emasligini ko'ramiz. Axir u xuddi o'yinchoq mashinani o'ynagandek uni chapga, o'ngga otib yuradi. Ammo bu yerda eng asosiy, ko'p kuch ketgan sahna mana bu edi. Hancock ko'ziga vertolyotning nuri tushgani uchun u mashinani qo'yib yuboradi va mashina 5 soniya davomida erkin tushish tezlanishi bilan yerga qulashni boshlaydi. Keyinchalik esa biz Hancock uni osonlik bilan tutib olishini ko'ramiz. 5 soniya ichida ushbu avtomobil 50 metr taqsim sekund tezlikka erishishi menimcha sizga sir bo'lmasa kerak. Kilometr soatni yaxshi ko'radiganlar uchun bu 180 km soat tezlik degani. Xullas men buni qayerdan bildim? Chunki 7 sinfda fizikani yaxshi o'qish kerak, birodar. Tezlanish va vaqt ko'paytmasi sizga tezlikni beradi. Bo'ldi, tamom, shu xolos. Bu yerda ortiqcha narsaning o'zi yo'q. Uni to'xtatish uchun Hancock taxminan 0.1 soniya vaqt sarflagan deb hisoblasak, uni to'xtatishga ketadigan kuchni topish unchalik katta muammo emas. Buni quyidagi formula orqali topish mumkin. Uni yaxshilab eslab qoling, u bizga keyinchalik yana kerak bo'ladi. Xo'sh, olimlar o'tkazgan kichik hisob-kitoblardan shu ma'lum bo'lmoqdaki, bu kuch 1,250,000 newton yoki 125 tonnaga teng ekan. Mana sizga ukaxonni ko'rsatgan eng kichik natijasi. Yomon emas, to'g'rimi? Badaningga lanat, hozir o'zimni endi olim deb atadim-da, to'g'rimi? Onalarga ukalari deyman. Isming nima? Shikam. Olimman ismi. Ha, yuqoridagi natija juda ham zo'r, ammo keling, quyidagi sahnaga ham e'tibor beramiz. Bu yerda Hancock kulrang kitni, ha, bu ko'k emas, aynan kulrang kit, chunki ushbu sahnada Ray unga shunday deydi. Это Вальтер, серый кит, все его помнят, беднягу выбросило на пляж, появляется Хэнкок. Xullas, Hancock bu kitni suvga taxminan 1,5 kilometrcha masofaga uloqtirganini ko'rishimiz mumkin. Bechora kit bu masofani 6 soniyada bosib o'tdi. Bu esa Hancock kitga taxminan 83 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish berganini anglatadi. Newton akamizni qonuniga ko'ra, kulrang kitlar vazni 27 tonna ekanini hisobga olib, unga bunday tezlanish berish uchun Hancock kamida 2,241,000 newton kuch sarflash kerak bo'lgan. Bu esa 200
124 tonnalik kuch degan birodar. To'g'ri, bunday uloqtirishdan keyin suvga qo'ngan kit katta ehtimol bilan halok bo'lardi. Ammo biz hozir film qanchalik hayotiy ekaniga e'tibor qaratmayapmiz. Biz shunchaki hisoblayapmiz. Eslab loyihasida esa bunga to'xtaladigan juda ham ko'p joylari bor. Agar ushbu kinoni eslab loyihasida tahlilini eslasangiz, muammosiz. Ushbu rolikda 1.5 mingta layk qiling va men siz uchun uni chotki mo'shni pozitivni tahlilini chiqarishga va'da beraman. Утро доброе, блядь. Вечер добрый, блядь. С Рождеством, блядь. С Масленицей, блядь. Соболезную, блядь. С месяцем черной истории, блядь. Xo'p, mayli, biz uni taxminiy o'zini yengil qo'ygandagi kuchini aniqlab oldik. Endi uning nisbatan kuchliroq sahnasiga o'tishdan oldin, keling, u qanchalik tezkor degan savolga javob beraylik. Quyidagi sahnada Henkokka granatomyotdan o'q uzishadi. U esa bu o'qni qo'li bilan to'sar edi. Nega, nima uchun? Chunki bu o'q unga tegsa ham Henkokka hech qanday zarar keltirmagan bo'lardi. Balki yangi kiyimni buzilishini istamagandir, balki krutoy ko'ringisi kelgandir. Xullas, bu muhim emas. Bu yerdagi snaryad necha millimetrlik ekanini aniq ayta olmasam-da, ammo 40 millimetrlik snaryadning tezligi o'rtacha 140 metr taqsim sekund tezlikka erishishini aytishim mumkin. Unga Henkok kabi reaksiya bildirish uchun inson kamida undan bir necha barobar tezroq bo'lishi kerak. Menimcha bu hech kimga sir bo'lmasa kerak. Har holda u bemalol 140 metr taqsim sekund tezlikda keladigan narsaga reaksiya bildira olishiga ushbu sahnada amin bo'ldik. Demak, u bilan Sonic'dan farqli ravishda reaksiya tomonlama hammasi joy-joyida. Filmning oxirida esa Henkok oyga chiqib maxsus yurakcha chizganini ko'ramiz. Bu yerda yurakcha chizgani umuman ahamiyatga ega emas, muhimi uning oyga chiqqanidir. Henkok yerdan oyga chiqishi uchun kamida birinchi kosmik tezlikka erishishi kerak. Agar maktabda fizikani yaxshi o'qigan bo'lsangiz, bilasiz, kosmik tezliklarning o'ziga yarasha mazmuni bor. Birinchi kosmik tezlik bu yerning yo'ldoshi bo'lish uchun kerakli bo'lgan tezlik. Ikkinchi kosmik tezlikda esa siz quyoshni atrofidan aylanishni boshlaysiz. Uchinchisida esa umuman quyosh sistemasidan chiqib ketib, qora tuynuk atrofida aylanishingiz mumkin. Bu tezliklar har xil sayyora uchun har xil bo'ladi. Bizning holatda, ya'ni yerda, birinchi kosmik tezlik sekundiga 7.191 kilometrni tashkil qiladi. Demak, Henkok agar o'zi istasa, bemalol Toshkentdan Xorazmga 4.5 daqiqada borib, yana qaytib kelishi ham mumkin ekan. Ani endi eng asosiy sahnaga keldik. Henkok bu kinoda ko'rsatgan eng katta qilgan ishi bu albatta Reyni qutqarish uchun yuk tashuvchi poyezdni to'xtatishi edi. Yuk tashuvchi poyezdlar vazni 4045 tonnani tashkil qiladi, tushunyapsanmi, Karl? 4045 tonna. Bu Google'ning javobi xolos, balki bundan ham ko'proqdir. Bunday poyezdlar maksimal 80-90 km taqsim soat tezlikda harakatlana olishadi. Odatda esa bu tezlik 48 km taqsim soat atrofida bo'ladi. Endi yuqorida eslab qoling degan formulani yodga olamiz. 48 km soat bu deyarli 13 metr taqsim sekund degani. Demak, vazni 4045 tonna bo'lgan 13 metr taqsim sekund tezlik bilan kelayotgan poyezdni deyarli bir onda to'xtatish uchun 525 million 850 ming newton kuch kerak bo'lgan bo'lardi. Bu esa 52585 tonnalik kuch degani. Henkok esa bu ishni plagini ham buzmasdan amalga oshirdi. Biz uning maksimal kuchini aniqlay olmasak-da, ammo bu hozirgi natijadan anchagina yuqori ekanini tushunib turibmiz. Bu loyihani nima uchun kam chiqarishimni menimcha siz endi tushundingiz degan umiddaman. Chunki usul doimo o'sha. Qandaydir yangicha, qiziqarliroq hisoblaydigan sahnalarni topish qiyin masala. Bir xillik esa menga unchalik yoqmaydi. Shuning uchun endi bunday turdagi kontentlarni sizlar sog'inib ulgurganingizdagina qayta chiqarishga harakat qilaman. Shu bilan menimcha rolikni yakunlasak ham bo'laveradi. Bizning kanalni donat bilan qo'llab-quvvatlash istagingiz bo'lsa, video ostida va belgilangan kommentariyada havolalar va karta raqami mavjud. Qaysi usul sizga qulay bo'lsa, shunisidan foydalanishingiz mumkin. Oldindan hammangizga katta rahmat. Aytgancha, Telegram kanalga ham o'tinglar, u yerda kinolar haqida qiziqarli yangiliklar va albatta qiziqarli efirlar bo'lib turadi. Biz bilan yaqinroq bo'lishni istasangiz, Telegram kanal aynan siz uchun. O'ting, obuna bo'ling, men bundan albatta xursand bo'laman. Eng muhimi do'stam, sog' va salomat bo'ling. Ko'rishguncha.